السلام عليكم، قناهمزنين دائمي مخلصلاري، ليمونوتني سناب كورين. اگر سيزده تيز تيز كيفيات بوزلشلار و ناخوش حالتلار يوز بيرسه، كويدگي معالجلارني اوزينگيزده سناب كورين. بونين اوچون 50 گرام ليمونوت يارم لتر قايناق سوده داملانادي، 20 دقيقه تندرب كويلادي. Shu damlamadan har kuni 2 mahal ertalab va kechqurun 100 ml'dan ichib turiladi. Yana bir usul, yalpiz va limonot o'simliklari aralashmasidan 2 osh qoshig'i yarim litr qaynoq suvda damlanadi. 20 daqiqa tindirilgach, 1 osh qoshiq asal solinadi. Har kuni ertalab va kechqurun ovqatlanishdan yarim soat oldin 100 ml'dan ichiladi. Muolajalar davomiyligi 1 hafta. Yana shifokoringiz bilan maslahatlashing. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.